Herhalde Sharon Music Remix kanalı teklif edip bana ben yerde çırada koşuları bir bölgede kanalda like ve podpiski boş unutmayın. Bu yerde çırada koşuları çıkardı. Akeler. Ben sonra Mısır Sablan, Kutakul, Bahrancan dostlar. Akeler. Bugün bizler Sablan Minecraft oyunu. Az sak oynayımız. Buna gelip sana okulamız. Kafe kuramız, kafe. Bizi kafe kuruşu için hazır akala. Mala kere bula, madan kuramız kafeni. Çatık kıçıra öyle bula çıçır akala. Ve şey giyini yani bilsin. Kafemiz akala. Kan roğun ondan kuramın. Bu kere bula da. Bazı maşını kurup olaydı ki evvel. Maşerde. Maşerden kuramız. Maşerden kuramız. Mayı da yine kafeci buladı. Aşağı kaçıydı abi. Yetmeli kolu. Aşağı kaçı. Kullanmıyoruz. Mana akala mana qacha olib kelamiz. Ansini tashlaymiz, ortiqchasi kerak emas. Mana shuncha yetar. Tepaligi. Eshikka joy qoldiramiz. Kurtlar sotiladi. Shunday qilib go'shtlar, kartoshkalar shunday qilib qo'yamiz endi akalar. Cho'tik qilib qo'yamiz. Buni qo'yamizda. Yoqqa chop kelamiz anoni. Mana endi tomini qurish qoldi. Mana akala. Pas kelib ketdi. Mana pastdagilar tom yopildi. Mana yerda tomlarni yaxshilab yopib olamiz. Mana sal qijira chiqdi eshigiga bo'laveradi. Tomiga nima qo'yamiz endi yorug' turish uchun? Yorug' bo'lib turish uchun. Nimalar bu? Mana sal pasroq qo'yib qo'ysak bo'ladi.
Okuyamız. Pasge. Pasge. Yorulur oturucu. Bana onu koyamız akela. Başında. Ne kılamız? Şeyzi böl. Mana. Endi faqatmi ochiqroq deriza qo'yamiz. Ashyolarga. Ashyolarga qo'ysam bo'ladi. Shu yerdan keyin ashyoqa yana qo'yaman. Sal pastini yana urib-uribmiz. Bu yerda bo'ladi bitta, bu yerda bo'ladi, o'rtada. Qanday? Eshik chiqish joyida bo'ladi. O mana shu yer. Bitta mana yerda deraza bo'ladi. Hop. Endi mana taraflarga o'rnini qo'yib chiqamiz. Mana qora qo'yamiz. Sar qo'yaylik. Sar qo'yina. Hoppa. Ashi. Sinda tashlayman, suv kerak emas. Endi akalar. Pastiga gilam qo'yamiz. Avval eshik qo'yib yuboraylik. Eshik. Qayerdan suv buraya eshikdi. Eshik, eshik. Akala. Eshik topamiz. Tak. Qayerda ekan eshik? Eşik kanı. Sal. Ama ne eken? Ama ne eken eşik? Ben şaka eşik koyamaz. Kuyurdu kuşluk da gelip gelip denem ayakımda gelip açıp gelip görüşat da. Şimdi ana tarafga gilam qo'yamiz. Akala. Endi gilam topish kerak. Men Minecraft akala o'yinni yaxshi bilmayman-da, shuning uchun narsalar topishim qiyin bo'lyapti. Mana mana mana. Shaxmat qilamiz. Qanday qilib? Mana. Undoq, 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 undoq.
ana it sabni to'g'ri qo'yib yuboryapman bu yoqqa. Ama endi faqat qora qo'yib chiqamiz, oq qo'yganimizdan keyin. O'qqa terilgan joy qilmabmiz akalar. Loymiz. Yani kirayla kiraymaz joyini nega buzib chiqamizda. Har holda hozir kayfi quriladi. Ne qilamiz? Quroyam tushib qolibdi. Hozir qayerdan qo'yamiz birinchi? Bu tarafdan. Bir yerden. Bir yerden bitti, bir yerden bitti. Keyin 3 3 top gitsek böldü. Mana shu yerdan qo'yamiz. Xo'p, endi bizga nima kerak bo'ladi? Mana taxta qora. Mana ya. Mana bundoq. Bitta joy qolayotgan bo'lsa bu yerda ham bitta joy qoladi, bu yerda ham. Kimoya tarafdan buzib ko'ramizmi? Bu yerdan, bu yerdan. Keyin bizga yana ana kerak. Rasmga o'xshagan narsa bo'ladi. Uni faqat ichiga narsa qo'yasiz, shunaqa narsa kerak bo'ladi. Ichiga xohlagan narsangizni qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Rosa ko'rsataman shu narsa. Mana. Endi bizga go'sht kerak. Mana. Xom ekan bular. Pishganini olamiz. Pishgani bormi? Pishgani qayerdan olsa bular? Bizga pishgani kerak. Xullas, topamiz hozir. Uni topish ham qiyin ekan. Shu videoni yarim topish bilan ketyapti. Topgandan keyin akalar dubdi dubdiyapman, uzr. Videoni davom ettiramiz akalar. Mana akalar, mana bunday qo'ysalaring bo'ladi. Voy, yana kirib ketdim. Qanday qo'ysalaring bo'ladi. Turgan bo'lsa mana bunday qilib qo'yib chetki qilib sizlarni ham qurishlaringga maslahat berib qolaman. Yomon cho'tki chiqadi. Oppa. To'rt qo'ysalaring ham bo'ladi endi. Qo'ldan kelgancha qildik. Pastadan quramizmi akalar? Yo'q, pastadan quramiz endi.
tagida qanday qilib ochib olamiz. Nukleus bahramon kerak demoqchi bo'lsalaring, pastimda chiqib ketadigan joy bo'ladi. Endi fikr kerak ekanligi. Ochamiz verdi. Osmoshcha ochsak, yana videoni davom ettiraman, chunki video uzun bo'lib ketsa, montaj qilish anaqa menga bayti ham ko'p bo'lib ketadi akalar. Mana akalar tayyor bo'ldi. Mana bu yerga narsalar qo'yilgan. Kelib o'tirib yugichar, hozir qaysi stolga qo'yamiz. Bu yoqqa qo'ysak. Bu yoqqa qo'yamiz. Bu yoqqa. Bu yoqqa. O'tirishadi. Zombi bor ekan. Qo'l urishamiz. O'ldirdik. Kim akalar edi hozir buzdik-ku. Bu yoqqa zo'r narsa qo'yadigan akalar. Qani. Aman. Mana. Shu chatda shu kiyim bo'lsa, mashina pastga tushasiz. O'rtasi eshik ochasiz. Mana yerga kelib narsa tayyorlaydi. Ochgandan keyin bu yerda go'shtlar bo'ladi. Go'shtlarni olib qozonchiga tashlab tayyorlaydi. Hozir tayyorlamam ko'rsam sizga. Biz baliq olaman. Xo'p, baliq. Baliq. Keyin tovuq go'shtini olaman. Soy hozir qilib ko'rsam. E, akalim buzilib ketdi. Bu soy shuni o'rgatib qo'yay. Qanday qurishdi? Men yuqori bo'larkan. Yuqori bo'larkan. Mashina qo'yasizlar. Mana kela. Tukki bo'ldi. Yerimda tepasi bo'yni qo'ydim. Chiroyli turishi uchun. Tepaga chiqib yurib cho'tik qilib cho'tik kechiz vashshi zo'r bo'ldi akalar. Tagiga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. O'zlari tagiga. Yozilgan taxtacha qani? Yozilgan taxtacha. Mana. Shu bo'lsa.
atay yozmasa. Yozamiz. Xullas akala tagimda yozib qo'ysalaringiz bo'ladi. Chunki bu yerda akala mana bizda kafemiz mana bu orqasida ko'rinib qolgan. Ko'rgan joyimiz. Sarı koyunu koyduk. Haber rahman dostlar. Sabla koyduk. Bakın John burada. Sok sok.